Davom etamiz. Bizda yana jonli bog'lanish, ayni vaqtda poytaxtimizning Tashkent City maydonida bo'lib o'tayotgan festival jarayonlarini hamkasbimiz Jamshid Soatov yaqindan kuzatyapti. Hozir hamkasbimiz bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lanamiz va Jamshid bizga u yerda bo'layotgan jarayonlardan xabar beradi. Marhamat Jamshid, efirdasiz. Rahmat Zebo, qayd etish kerak, mazkur tadbirlardan ko'zlangan asosiy maqsad aholimizning dam olish kunlari mazmunli, maroqli o'tishi, qolaversa barchaga ko'tarinki bayramona kayfiyat ulashish. Va bu kabi tadbir bilamizki, Madaniyat vazirligi qolaversa qator muntasadi tashkilotlar, O'zbekiston drama teatri, O'zbek konsert va qator tashkilotlar tomonidan tashkil etilyapti. Va ko'ryapsizki, aholimiz ham katta qiziqish bilan tomosha qilishyapti. Sahna ko'rinishlarini ayni damda ko'ryapsizki, mana barchaning e'tibori hozir ajoyib fokuslarda. Bundan avval ham ular dil tortar taronalarni birgalikda tinglab, raqslarga ham tushib olishga ulgurishdi. Tadbirimiz hali davom etadi. Keling, hozir ushbu uchrashuvlardan ko'zlangan asosiy maqsad haqidagi fikr mulohazalarni bilish uchun O'zbekiston drama teatrining mahoratli aktrisasi Shahlo Hojiyevaga yuzlanamiz. Ushbu tadbirning ishtirokchisi Shahlo, assalomu alaykum. Bilamizki, teatr jamoasi tomonidan ham ajoyib sahna ko'rinishlar rejalashtirilgan bu tadbirlar doirasida. Albatta, juda ham to'g'ri aytdingiz. Bunday tadbirlar bizni teatrimizni ham chetlab o'tmadi. O'zimizni ajoyib chiqishlarimizni mana shunday ajoyib tadbirlarga tayyorlab kelyapmiz. Bugungi tadbirda esa men boshlovchilik vazifasini o'tayapman. Bu yerda boshlovchilik qilganimdan juda ham xursandman, chunki tomoshabinlarning ko'zlaridagi, yuzlaridagi quvonchni ko'rib, men ham quvonib ketyapman. Demak, ularning kayfiyati yaxshi, ko'tarinki. A'lo darajada. Albatta, karantin qoidalarini ham ular unutishayotgani yo'q. Karantin qoidalariga rioya qilib, konsertlarni tomosha qilishyapti. Endi bu borada asosiy masala sizga yuklanadi, chunki muntazam eslatib turish kerak karantin qoidalariga rioya qilishni. Demak, hammaning kayfiyati ko'tarinki va asosiy maqsadimiz uddalandi, shunday emasmi? Albatta, eng asosiy maqsadimiz bu mana shu yerga kelgan tomoshabinlarni kayfiyatlarini ko'tarish, ularni yanada mana shunday bayramlarga, tadbirlarga qiziqtirish. Albatta, eslatib o'tmoqchiman, bundan keyin rejaga kiritildi. Har dam olish kunlari shanba, yakshanba kunlari mana shunday ajoyib konsert dasturlari bo'lib o'tadi. Kechki payt hamyurtlarimiz kelib, mana shunday ajoyib sahna ko'rinishlariga guvoh bo'lishlari mumkin. Albatta, kechki payt soat 5 dan 7 gacha. Rahmat, sizning jamoangizga ham omad tilaymiz, charchamang. Bundan tashqari, albatta, ushbu tadbirlar shunisi bilan ahamiyatliki, barcha yoshdagi yurtdoshlarimizni qamrab qoladi. 7 yoshdan 70 yoshgacha bizga berilgan ma'lumotlarga qaraganda, jajji bolajonlarimiz uchun ham Qo'g'irchoq teatri jamoasi tomonidan sahna ko'rinishlar taqdim etiladi va bu haqda ham biz keyingi informatsion dasturlarimizda ma'lumotlar berib boramiz. Hozircha biz, demak, mazkur festivalni kuzatishda davom etamiz. Zebo, rahmat. Taqdim etilgan ma'lumotlar uchun Jamshid Soatovga minnatdorlik bildiramiz.